O'g'il. Voy jonim qizim muborak bo'lsin. Tabriklayman. Xudo aga shukr. Ahmedova dedilarmi? Ahmedova dedingizmi? Dedilarmi? Familiyam aytdilarmi? Men aytdilar. Bunda o'ylamaymizmi? Nimalarni gaplashib o'tiribsizlar, a? Kine iltimos yolvaraman sizdan. Kine iltimosida. Kine. Ey, menga qara. Qisa olmagin. Dezali ichirib uxlatib qo'ydim. Birovni bolasiga nega dori berasan? Hozir oyingiz keladilar. Men ko'rdim oyingizni, xo'p? Men uyga ketmasam bo'lmaydi. Yaqindagina abortdan chiqqan bo'lsangiz, yotishingiz kerak bir pas.